Akfa kompaniyasi o'z mijozlarini yangi chegirmalar bilan xursand qilishda davom etadi. Endilikda siz Toshkentdagi 11 filialdan Stublina, Master, Skyline, Rotto, Fabinfix va boshqa import brendlardan chegirmaga tushgan mahsulotlarimizni 50% chegirma asosida xarid qilishingiz mumkin. Bunga qo'shimcha ravishda biz eshik va oynalar uchun turli xil ruchkalar, marker va mexanizmlarni taklif qilamiz. Tez orada bu kabi chegirmalar butun respublika bo'ylab Akfa filiallarida tashkil qilinadi. Barcha yangiliklarni ijtimoiy tarmoqlarimizda kuzatib boring va imkoniyatlardan unumli foydalaning. Qo'shimcha ma'lumot uchun quyidagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, faqatgina chegirmaga tushgan mahsulotlarimizni 50% chegirma asosida xarid qilishingiz mumkin. Akfa, samaradorlik biz bilan.